assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar ayniqsa o'zbekistondan tashqarida xorijda o'z mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan aziz yurtdoshlarimiz kecha bugun ijtimoiy tarmoqlarda bitta xabar keng tarqaldiki go'yoki keyingi yil 1 yanvardan xorijda ishlayotgan vatandoshlarimiz soliq to'lashga majbur bo'ladi deb mana men rasman aytaman vazirlik tizimida shu mehnat migratsiyaga javobgar rahbar sifatida bu narsa noto'g'ri xorijda ishlayotgan fuqarolarimiz hech qanday soliq to'lashga majbur bo'lmaydi aksincha prezidentimizning joriy yil o'n beshinchi sentyabrdagi qarorlarida xorijda ishlayotgan fuqarolarimizni o'zini o'zi band qiluvchi shaxslarga tenglashtirilib ularga qulaylik imtiyoz yaratilgan moliyaviy yuk majburiyat emas nimaga tushuntiraman e, e, mana ko'p vatandoshlarimiz ayniqsa pensiya yoshiga yaqinlashgan yurtdoshlarimiz xorijda ishlab yurgan paytda afsuski mehnat stajimiz qo'shilmayapti ertaga pensiya chiqqanda vatanga qaytganda pensiya ololmaymiz degan taklif bilan chiqishardi shunga javoban mana shu qarorda shu e, kamchilik yechildi ya'ni keyingi yil birinchi yanvardan fuqarolarimiz ixtiyoriy ravishda majburiy emas shu xorijda ishlab yurgan paytda pensiya mehnat staji hisoblanishi ular pensiya chiqqanda pensiya olish uchun haqiqatdan shu pensiya fondiga ijtimoiy to'lov to'laydi bu to'lov minimal bu yil uchun ikkinchi yarim yillikka bir yuz o'n bir ming ikki yuz so'm tashkil etgan vaholanki eng minimal pensiya hozir o'zbekistonda besh yuz o'n uch ming tashkil qiladi tasavvur qilyapsizlarmi yiliga bir yuz o'n bir ming to'lab oyiga besh yuzdan ortiq ming pensiya olish huquqiga ega bo'lishni farqi bor hurmatli ommaviy axborot vositalariga blogerlarga ham iltimos qilmoqchiman mana shu prezidentimizni hukumat qarorlarida bo'lgan me'yorlar to'g'ri talqin qilib va xalqimizga to'g'ri tushuntirish tushuntirsanglar biz sizdan juda minnatdor bo'lardik va kerak bo'lganda xohlagan paytda mana o'sha bo'layotgan ishlar haqida yangiliklar ma'lumotlar berishga hamisha tayyormiz assalomu alaykum men ismoilov shuhrat akramovich davlat soliq qo'mitasida jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatish boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlayman bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali chet elda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolarimiz go'yoki umuman haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ya'ni soliq to'lashlari to'g'risida mutlaqo noto'g'ri ma'lumotlar tarqalmoqda azizlar aziz fuqarolarimiz chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolarimiz uchun katta imkoniyat berilmoqda xususan ular tomonidan o'z xohishlariga asosan bir yilda bir yuz o'n bir ming besh yuz so'm miqdorida yoki o'n aqsh dollari miqdorida ijtimoiy soliqlarni to'lasa chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirgan davrlari uchun ish staji hisobga olinishi belgilandi shuningdek chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirib topgan daromadlari o'zbekiston respublikasida o'zini o'zi band qilgan fuqarolar kabi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan ozod qilingan bugungi kunda respublikamizda ishlovchi korxona va tashkilotdagi xodimlar ishlagan ish haqi miqdorlaridan o'n ikki foiz miqdorida jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i ushlab qolinadi lekin chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan yoki o'zini o'zi -uzu band qilgan fuqarolarimiz esa ushbu daromad solig'idan ozod qilingan azizlar aziz fuqarolar ijtimoiy tarmoqlar orqali noto'g'ri talqin qilinayotgan axborotlarga ishonmasligingizni so'rab qolamiz